Salom do'stlar, sizlar bilan bugun Pubik Jahongir. Hozir bizlar futbol o'ynayapmiz. 2026 bu. Sizlar bilan 2026 o'ynab ko'ramiz. Qani, go. Like bosib qo'yasizlar. Qani, qani gol urishimiz. Keeping possession nicely. Voy, Losing nima bo'ldi? Voy jinni. Deb, хорош. Biz bugun yutishimiz kerak. O, qiliqlar. Zo'r-ku. Qani, Lesis, Haaland, Rodri. Might be able to get in behind the defense. Yutishimiz kerak. Bizlar, o, Donnarumma, o, olib qo'ydik. Voy, Sending it deep. Zo'r olib qo'ydik-a, bolalar. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar menga. O, qo'yin tiqib ketishyapman ularni. Qani, voy, oy yo'q. Opening quarter Qani, qani, ke, ke, ke. Ke bu yoqqa. Control. Voy, yeb qo'ymasak bo'ldi. Carrying the ball forward. Position at the Mana. Qani, qani, yana bir marta. Bos, yugur. Losing possession. Iya. Mayli, yutyapmiz. Play one on one. Fails to keep the ball. Good ball movement and a decent position. Bilasizlar, bu 2026 da fintlar oson. Carrying the ball forward. Fintlar qilish oson juda ham. Losing possession. Qoch. Hey. Forward long pass. Mani nomim Pubik Jahongir, eslab qolinglar. Mana Xema. Qani, gol uramiz deb o'ylayman. Pas ber. Endi ur. Хорош. Obuna bo'linglar. Yes, it is. Oh. The score Do'stlar, is now qani. 2-0. Nima bo'lyapti, Manchester? O'ynanglar. Nima bo'lyapti? O. Gapim eshitilib qoldi shekilli Manchesterga. Losing possession. Ku. Beautiful footwork. O, ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizlarmi, obunachilarim? Position at the back post. Bas shunaqa o'ynaymiz-da. Well timed Ko'tarishlarimni tackle. ko'ryapsizlarmi? Obunachilar. Pas ber. Endi voy, oldirib qo'ydik-ku. Ega, yana oldirib qo'ydik. Fails to keep the ball. Endi qaytarib oldik. Ochiqsan. Suq, yaxshi. Shiran. Cristiano. Yaxshi. Qani, There goes the ball. Bu yoqqa kel. Be able to get in behind the defense. Bizga qani, qani urish kerak. Vo, mashinadan haydovdimi? Ke, bu yoqqa ke. Ma. Options. Ke, ochiqmi? Ke, mashinadan tepamiz. Voy, gol! Hamdamov. Kimni qilig'ini qiladi bu? I, qanaqa o'ynash? O, juda ham zo'r o'ynar ekan-ku. Again. Qani, qani, Rodri. Good play one on O, birinchi taym tugadi, do'stlar. First half comes to an end. Mana bu gol juda ham chiroyli chiqdi. Endi ikkinchi taym. Kimni qo'ysam? Ha, mayli, bizlar almashtirmay qo'yaveramiz, chunki bu bot Teams have swapped sides. Bot jamoa, lekin Manchesterda yutyapmiz. Might be able to get in behind the Oh. defense. Manchester ham juda yomon o'ynamaydi-yu, lekin yaxshi o'ynaydi. Yomon emas o'ynashi. Good play one on one. That's Whoa. goalkeeping masterclass. Biz hozir угловой tepamiz. Qani, Cross. qani. Vo, voy. Cho'ganimda kirib ketgan deydi-ya. Ke, ke, ke. Carrying the Oi. ball forward. Oh, Here's the delivery. Qani, yutishimiz kerak. Va olib qo'ydik-ku. Vo, olib qo'ydik. Qani va yana Rodri yaxshi o'ynayaptimi? Gets in behind the defence. Haalandga o'tmayapti, ammo, do'stlar. Poor decision making. Rodri o'ynayapti, lekin Haalandga o'tmayapti pasi. To'g'rimi? Biz faqat pas, pas, pas qilib o'ynaymiz. Iye, o'tmay qoldi pas. Good play, one on one. Vo. Voy, Haalandga o'tmaydi baribir, qo'rqmanglar. Forward long pass. Haalandga tegmaydi ham to'p. Voy. Carrying the ball forward. Cholamiz. Foul. Sariq bermadi. Hech nima bermadi. Voy, Haalandga tegdi to'p. Vo, yaxshi. Anticipation. Yaxshi tepding, Haaland. Done exceptionally well. Lekin menga gol ura olmaysan, Haaland. Carrying the ball forward. Asamo. Position at the O, back post. juda ham chiroyli pas. Oh, great vision. Pas. Pas. Voy, They stole the ball. Qaytar buningga. Iye, oldirib qo'ydik-ku shu yerga kelganda ya. Losing possession. Good play, one on one. Hozir o'ynashimiz kerak. Wow. Might be able to get Kalladan urish kerak. Qani, qani, qani. Losing possession. Давай. Obuna bo'linglar. Losing possession. Might be able to get in Qani, behind the defence. Mashi ursin. Pas beraver. Carrying the ball forward. Voy, tep. Voy, juda ham kuchli tepdi. Voy. Oh, so Zo'r o'ynayapmiz, a, do'stlar. Trying to find the target man. Qani, o. Qoch yo'limdan. Seeking out a passing lane. Oy, juda ham qattiq tepib yubordim. A millimetre would have made a difference. Juda ham qattiq tepib yubordim. No more time. Birinchi taym tugadi. O'yinimiz tugadi, o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Bekjahon Ohangar. Xayr, xayr, sizlar bilan. Sizlar bilan yana ko'rishamiz.